Aka, Qozog'istondanmiz. Ujinni yomoni bo'ladi hozir aka. Jurojadan aka qurilishda. Kia K5 mashinasi muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Hammani omadini bersin. Hammaga nasib qilsin endi Xudo xohlasa keyingi kunlarga. Albatta, akalar sizlarga ham nasib qilsin. Assalomu alaykum milliy show obunachilari hammanglarga. Mana biz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Sultonobod shaharchasidan shu milliy shouda 27-turidan bittagina bilet olib, shu главный priz asosiy sovrin Kia K5 avtomobilini yutib oldik. Bilet olganlarga, pul tashlaganlarga hammaga rahmat. O'ynanglar, yutinglar. Haqiqat aka mana kech bo'lishiga qaramasdan yetkazib olib kelib berishdi. Tashkilotchilarga ham rahmat kattakon. Hammalariga, obunachilarga ham shu bergan pullariga, olgan biletlariga rozi bo'lishsin. O'ynanglar, yutinglar. Milliy shou zo'r. Haqiqat ekan. Xudoyim mana shu o'g'limiz orqali mashina yutib oldik. Milliy shou haqiqat ekan. Sizlar ham o'ynanglar. Xudo xohlasa yutasizlar. Milliy shouni mana shu o'yinni tashkil qilganlar, mana shu xonadonimizga tashrif buyurgan mehmonlar, hammanglar xush kelibsizlar. Mana o'g'lim mana shu o'yinda o'ynagan ekan, biz pul o'tkazayotganini ham bilmadik. Bir kuni kechasi kelinim chiqib o'g'lingiz mashina yutib oldi dedi. A shundan keyin bitta ham uxlamadik. Bizga o'xshagan muxlislar ko'paysin, obunachilar ko'paysin. Milliy shouga rahmat. Mana bolalarni, musofir yigitlarni ko'pini mashinali qilib qo'ydinglar, avtoulovli qilib qo'ydinglar. Rahmat. Tan joninglar sog' bo'lsin, mehnatinglar rohatini ko'ringlar, kelgan yo'llaringlarga rozi bo'linglar. Mana haqiqat ekan, kechqurun bo'lib qolsa ham olib kelib berishdi. Rahmat sizlarga bolalarim. Haqiqat ekan, o'ynanglar.